80-70 figura hamma go'zal qizda bor. 90-60 figura faqatgina sizda bor. Bellaridan bilingan, oldidan zo'r ko'ringan, 21 ga kirgan figurangizga zakaz bor. Turganda yonib turgan, bo'ydoqlar mushtoq yurgan, shamollar tegib turgan figurangizga zakaz bor. Bo'ydoqni bo'ydoq bilur, bo'ylaringizga bo'ytumor. 3 kunda bir yuvilgan, zadniylari bilingan, eningizga alam qilgan figurangizga zakaz bor. Shu bir bitta aybim bor, siningizga ham ko'nglim bor. Bu siningizdan ko'ngil to'q, ammo o'zingizga gap yo'q. Meni yubga yarashgan, adres qo'yib yurishgan, shahar ko'rib kelishgan 5-15 ta qizlar bor, zato sizga zakaz bor. Yigit yolg'iz yurmaydi, bitta qizga to'ymaydi, qizga zakaz bermaydi, ammo sizga zakaz bor. Solamiz, davom etamiz, liki shakka, we on the dance floor, davom etamiz. Hey! Hamma qiz meni sevsa, aytgan joyimga chiqsa, ajoyib ish bo'lardi. Unda har kuni yonimda zonna asala yurardi. Ashnaqa zamon kelsa, qizlar o'zab ketsa, 300-400 so'm ko'kidan cho'ntakka hisob ketsa. Tong saharda turardim, mashinamda yurardim, normalniy ko'rinsa, sirrazi yedirardim. Kecha bir qizni ko'rdim, sekin gapirib ko'rdim. Qizda qaddu qomat bor, bizda esa omad bor. Unga sevishimni aytdim. Lag'manlarni ilorib, xamirimni tugatdim. Erta turib indinga yana uchrashish kerak. Va'da berib qo'ydim, joyida aytib qo'ydim. Boray desam, to'g'risi pulim yo'q. Bormay desam ilojim yo'q. O'tgan safar bormay qo'yib bitta qizni ildirdim. Buni zo'rg'a yedirdim. Kalla zo'rda yo'l topdim. Bitta tovuqni sotdim. Endi borishim kerak, xamir qorishim kerak. Borgunimcha tindirib, lag'man qilishim kerak. Rosa o'ylab siqildim, topa olmayman yo'lini. Shuncha yurib shu qizni usha olmayman qo'lini. Erga tegmagan kim bor, bizda uylanmagan bor. Figurali qizlardan faqat senga ko'nglim bor. Agar menga ishonsang, srochniy kelgin hozir. Sharxon soyidi bo'ylari ikkimizga muntazir. Dushanba o'tib ketdi, payshanba yetib ketdi, seshanbami, chorshanba Madina istab ketdi. Menga ham og'ir bo'lgan Ruxshona qo'yib yubormagan. O'tgan safar chiqmay qo'yib Zilolani ildirdim. Ertasiga men bechora sinisini yedirdim. Figurani maqtanib rosa eshib yurarding. Daraxt tepsam qizlardan sen birinchi tusharding. Jonimsiz qizlar bilan yurasizda deyarding. Shuncha bext yursam ham qoyil, toshni bilarding. Mana bizni bozorga mashhura qiz kelib qopti. Toshni bir soat bo'ldi, bog'da dono kutyapti. Uni buni qo'yib tur, 20 ming berib tur, sevgimizga ishonsang yana 50 qo'shib tur. U qizni topish kerak, tovarni ko'rish kerak, normalniy narsa bo'lsa sirrazi yeyish kerak. Yurak to'la qizlar bor, Dilfuz menga intizor. Yulduz toshni sevadi, Nargiz meni biladi, Masturami? U ham bor. Shahnoz yuragimda bor, Mahliyoga ko'nglim bor, Oydinoyga ham joy bor. Yana yangilik ham bor. Farg'onani Qo'qonidan bitta zo'r narsa keldi. Bitta oshnam ko'rgan ekan, rosa maqtanib ketdi. Keyin men ham gul oldim, to'g'ri oldiga bordim, sochlari uzun ekan, figura ham zo'r ekan. Sekin sevishim aytdim, ko'chalarni ko'rsatdim. Rostdan ham men qizlar bilan yurmaganimni aytdim. So'zlarim oxirini erta bilan tugatdim. Ularni qo'yaylik, mana sendan so'raylik, qanday yangiliklar bor, sumkachangda qancha bor? Avval darrov qararding, sevishimni bilarding, siningga ham qizishim, sen qaydan ham bilarding.